Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdan yuvafi ni'meh ve yukafi'u mezideh. Ve salatu ve selamu ala rasulihi seyyidina Muhammedin muhyin nüfus. Salaten tus'iduna biha fi cemii'il halati vel avqati vel mecalisi vel durus. Ve ala alihi attayyibin attahirin. وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ulamolar azaldan payg'ambar alayhisolatu vasallamni 40 ta hadislarini to'plab kitob qilishlikka juda ko'plab urinishlar, ilmiy izlanishlar qilishgan. Shu jumladan Imom Navoiy rahimahulloh xuddi shunaqa 40 ta 40 hadisini to'plaganlar. Bu 40 to'plamida juda ko'p mavzularni o'z ichiga olgan, eng asosiy din asoslari hisoblangan hadislarni bu kishi jamlagan turli mavzularda. Shuning uchun kuniga bitta hadisdan eshitib borsak, ko'p xayr barakaga sabab bo'ladi inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlar va yerni tik turib turuvchi, turg'izib turuvchi barcha xaloyiqni ishlarini tadbir qiluvchi Allohning salovati va salomlari bo'lsin payg'ambarlarni jo'natuvchi toyinki odamzodni ular to'g'ri yo'lga hidoyat qilsinlar, shariat ahkomlarini o'rgatsinlar, qat'iy dalillar va ochiq-oshkor hujjatlarni odamlarga ta'lim bersinlar deb yuborgan barcha olamlar Robbi Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Uning barcha ne'matlariga hamdu sano aytaman. Va u zot taoloning fazli karamidan ziyodasini so'rayman. Allohdan o'zga iloh yo'q deb, yolg'iz uning o'zi, sherigi ham yo'q. U zot o'zi yolg'iz, qahhor, karim va g'affor zot deb guvohlik beraman. Va yana Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam u zotning quli va rasuli, habibi va xalili, barcha maxluqotlarning afzali, Qur'oni aziz bilan mukarram qilingan, davomli ravishda asrlar osha mo'jizasi bardavom bo'lgan, hidoyat talab qiluvchilar uchun nurafshon bo'lgan sunnatlar bilan quvvatlangan, barcha so'zlarini sermazmun jamiylari bilan xoslangan, din kengligi bilan xoslangan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ham guvohlik beramanki, u zotga Allohning salovati, salomi bo'lsin va boshqa payg'ambarlarga ham va qolgan solihlarga ham deb Imom Navoiy rahimahulloh xutbasini boshladi. Ali ibn Abi Talib, Abdulloh ibn Mas'ud, Muoz ibn Jabal, Abu Darda, ibn Umar, ibn Abbos, Anas ibn Malik, Abu Hurayra, Abu Sa'id al-Khudri radiyallohu anhum ajma'inlardan juda ko'p yo'llar bilan, turli tuman rivoyatlar bilan bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan quyidagi hadislar rivoyat qilingan. U zot sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim mening ummatim uchun 40 ta hadisni hifz qilsa, muhofaza qilsa, uni ma'nosi keng. Yodlash ham bor, saqlab qo'yish ham bor, muhofaza qilish. O'z dinining ishlaridan bo'lgan 40 ta hadisni ummatim uchun muhofaza qilsa, Alloh taolo uni qiyomat kuni fuqaholar, ulamolar jamoasida tiriltirgay" deb marhamat qilganlar. Ya'ni mana bu hadisni o'rganadigan bo'lsak, 40 ta hadisni ahamiyatini bitta shu hadisni o'zi bilan tushunib anglab yetsak bo'lar ekan. U zot alayhissalotu vassalom aytyaptilarki, kimda kim mani ummatim uchun o'z dini ishidan bo'lgan, ya'ni dini uchun o'ta muhim bo'lgan ishlardan hisoblangan hadislardan 40 tasini saqlab qo'ysa. Saqlab qo'yish yo esda yodda saqlash bilan bo'ladi, yo kitobda yozib qo'yishlik bilan saqlash bo'ladi. Esda yodda saqlagandan ko'ra kitobda saqlaganlik ko'proq bo'ladi, yaxshiroq, manfaatliroq bo'ladi, foydasi ko'proq hisoblanadi. U inda o'shanda insonni Alloh taolo qiyomat kuni fuqaholar, ulamolar zumrasidan, jamoasidan, guruhidan qilib tiriltirar ekan.
Bu juda katta büyük fazilet hisoblanadi. Shuning uchun ham ulamolar azaldan 40 ta hadisni to'plashga juda ko'p kuchlarini sarflashgan. Boshqa rivoyatda esa ba'atahullohu faqihan aliman. Undoq kishini Alloh olim, faqih qilib tiriltirar ekan. Ya'ni hayotda o'zi ilmi bo'lmasa ham, madrasa ko'rmagan bo'lsa ham, ustoz ko'rmagan bo'lsa ham, katta olimlik darajasiga erishmagan bo'lsa ham, 40 ta hadisni saqlab, yodlab olib qo'yganligi uchun Alloh taolo uni olim, faqih qilib yaratar ekan. Boshqa rivoyatda va kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an va shahida. Qiyomat kunida men uning uchun shafoatchi va guvoh bo'laman dedilar. Ya'ni kim mana shu 40 ta hadisni saqlab qo'yadigan bo'lsa, qiyomat kunida payg'ambar alayhisolatu vasallam agar uni gunohlari ko'payib ketib do'zaxga hukm qilinadigan bo'lsa, bu inson shafoat qilar ekanlar. Ya'ni gunohidan qolganidan o'tishlikda o'rtada turar ekanlar. Ey Alloh, men buni o'rtasida turaman, gunohini kechirgan. Bu kishi meni ummatim, meni hadislarimdan 40 tasini yodlagan bu. Deb gunohlarini amnistiya qilishga, bizani bugungi kunda aytganda amnistiya qilib yuborishlikka payg'ambar alayhissalom o'rtakash bo'lar ekanlar. Ya'niki vositachi bo'lib, shafoatchi bo'lar ekanlar. Shahidan, ya'ni guvoh sifatida deyotdilar. Uni o'sha insonning yaxshiligiga men yaxshi deb guvohlik beraman. Bu inson do'zaxga haqli emas, jannatga haqli degan guvohlikka shu ma'noda o'tar ekanlar. Boshqa rivoyatda esa qila lahu udkhul min ayyi abwabil jannati shi'ta. O'shanda insonga qiyomat kunida sen 40 ta hadisni yodlab saqlab qo'yganing uchun jannatni istagan eshigidan kirgin deylar ekan. Yana boshqa rivoyatda kutiba fi zumratil ulama va hushira fi zumratish shuhada. Bu inson ulamolar jamoasidan deb yozilib, qiyomat kunida shahidlar jamoasida qayta tiriltirilar ekan. Bu shunday bir ulkan buyuk martabaki, bularga hisob qilinmaydi. Hisobi o'ta yengil qilib beriladi bularga. Muhaddislardan hofizlari aynan mana shu hadisni tariqlari, yo'llari ko'p bo'lishiga qaramay, zaifligiga ittifoq qilishgan. Lekin fazoil amalda buni zarari yo'q. Ulamolar Allohlardan rozi bo'lsin, ayni shu bobda hisobsiz kitoblarini ta'lif qilishgan. Ya'ni 40 ta hadis to'plash ma'nosida. Men bilganlarimdan deydi muallif, ya'ni Imom Navoiy rahimahulloh Abdulloh ibn al-Muborak, Muhammad ibn Aslam at-Tusi, al-Alim ar-Rabbani, al-Hasan ibn Sufyon an-Nasawi, Abu Bakr al-Ajuri, Abu Bakr Muhammad ibn Ibrahim al-Isfahani, ad-Darqutni, al-Hakim, Abu Nu'aym, أبو عبد الرحمن السلمي أبو سعيد الماليني أبو عثمان الصابوني عبد الله بن محمد الأنصاري أبو بكر البيهقي وجد كوب لب كشلر متقدم ومتأخر علمالردن صان سناقصد كشلر بو باردة قلم يرغز جلر من الله تعالى استخارة قلب من شو قرخت حدثنا جملشته shu yuqorida o'tgan buyuk imomlarga ergashgan holatda, islomning hofizlariga ergashgan holatda Allohga istixora qildim. Barcha ulamolar zaif hadis bilan amal qilishlikning joizligiga ittifoq qilganlar fazoil amalda. Shu bilan birga men bu borada eng sahih hadislarni terishlikka tayandim. Va yana shu boradagi sahih hadisda payg'ambar alayhisolatu vasallam sizlardan shohid bo'lganingiz g'oibga yetkazsin. Ya'ni mani huzurimda hozir bo'lib shu gaplarimni eshitganlaringiz, mani huzurimda yo'q bo'lib eshitmaganlarga borib yetkazsin degan mazmunda payg'ambar alayhisolamning hadislari bor. O'shanga tayangan holatimda yana boshqa hadislari bor. Naddarallohu ra'an sami'a maqolati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. O mening so'zimni eshitib, uni anglab olgan, saqlab olgan va o'zi eshitganidek qilib ado qilgan kishini Alloh yorlaqasin, yuzini go'zal qilsin, xursand qilsin degan mazmunda hadislari ham bor. Imom Buxoriy rivoyat qilgan bu ikkalasini. Mana shunga e'tiboran, shunga e'timod qilib, men shu hadislarni to'plashni niyat qildim, deydi Imom Navoiy rahimahulloh.
Bu yerde mana yorlaqasin, ko'z yuzini xursand qilsin degan gap o'tdi. Shunda biroz bizga jumboqli joy bor. Yorlaqasin degani nima degani? Yuzini xursand qilsin degani nima degani? Bu degani Alloh taolo uni ich-ichidan qalbini to'rigacha xursandchilik kiritsin degani. Qachonki kishi bir inson qalbi to'la holatda xursand bo'lsa, o'sha xursandligi yuzida balqib turadi. Biroq undan bir narsa nima bo'lganini bilmasa ham, sezmasa ham, xursandligi yuzidan shunda nur taratib turadi. Qalbini ichigacha kirgan xursandchilik. Mana shu darajada xursand qilsin deb payg'ambar alayhissalom duo qildilar. Demak, payg'ambar alayhissalomdan biror bir hadisni eshitib, uni yana boshqalarga yetkazishlikdagi payg'ambar alayhissalomni duoyi xayrlari bu o'sha kishiga. Kim bitta hadisni eshitsa va eshitganidek holatda qilib, anglab, saqlab qolib, yodlab qolib uni boshqalarga yetkazsa, Alloh uni mana shu qalbini to'rigacha xursand qilib, yuzida uni balqib turadigan, yuzida uniki ufurib turadigan o'sha xursandchiligi holati bilinib turadigan holatga keltirsin deboqdi. Ya'niki, jannatga hisobini yengil holatda kiritsin degan mazmundagi duoi xayr hisoblanadi. Ulamolardan 40 ta hadisni din usullarida, ya'ni aqida ilmida to'plaganlari bor. Boshqalari far'iy masalalarda, ya'ni shar'iy ahkomlarda to'plaganlari bor. Ba'zilari faqat jihod bobida to'plashgan 40 ta hadisni. Ba'zilari esa zuhd taqvoda, ba'zilari esa odobda, ba'zilari xutbalarda 40 ta hadisni jamlashgan. Ya'niki bitta mavzuni ichida o'zida. Ularning barchalarida maqsadlari solihdir. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Men esa 40 ta hadisni bularning barchasidan ham ko'ra muhimroq bo'lgan mavzuda jamlashni yaxshi deb bildim. Bu 40 ta hadis o'sha yuqoridagi nomlari zikr qilingan mavzularni barchasini o'z ichiga oladi. Va o'sha 40 ta hadisning har bittasi din qoidalaridan bir buyuk qoida hisoblanadi. Uni ulamolarni o'zlari islomning madori shundadir. Ya'ni tuyanchig'i ustuni mana shu hadisdir deb uni vasflashgan. Yoki uni islomning yarmidir bu hadis, yoki 3dan 1idir degan sifatlar bilan sifatlashgan hadislarni men to'pladim, dedi Imom Navoiy rahimahulloh. Keyin mana shu 40 ta hadisni imkon qadar sahih bo'lishligini lozim tutdim. Ularning ko'plari Buxoriy va Muslimning sahih to'plamlarida bordir. Sanatlarini hazf qildim. Toyinki uni hifz qilish, yodlash, saqlab qolish osonroq bo'lishligi uchun va manfaati ham om bo'lishligi uchun. Va ba'zi joylarda lafzlari maxfiy qolgan joylarini dabt qilib, uni o'sha ketidan, bobni ketidan ergashtirib keldim. Oxiratga rag'bat qiluvchi har bir shaxs uchun mana shu 40 ta hadisni bilishi lozimdir. Chunki din ishlarining muhimlarini o'z ichida olganligidir sababi. Faatlarning barchasiga tanbihlarni o'z ichida qamrab olgan. Buni tadabbur qilganlarga bu o'zi oshkor bo'ladi. Alloh taologa suyanishim, ishlarimni u zotni o'ziga topshirishim va tayanchimdir. Hamd va ne'mat unikidir. Tavfiq ham undandir. Birinchi hadis. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu dan u kishi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deyotganlarini eshitdim. Albatta amallar niyatlarga bog'liqdir. Albatta har bir kishi uchun nima niyat qilsa o'shadir. Bas kimning hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Alloh va Rasuli uchundir. Kimning hijrati erishmoqchi bo'lgan dunyosi uchun bo'lsa, yoki uylanmoqchi bo'lgan ayol uchun bo'lsa va uning hijrati nima uchun hijrat qilgan bo'lsa o'shadir. Bu hadisni ikki imom
Abu Abdullah, Muhammed, İbni İsmail, İbni İbrahim, İbni Mughire, İbni Berdizbah, El-Bukhari, El-Cu'fi, bilen birge. Abu Hüseyin, Müslim, İbni Haccac, İbni Müslim, El-Kuşeyri, El-Neyteburi, radıyallahu anhuma, ikkavları, özlerine sahih toplamları da bu hadisini keltirişken. O, bu hadisini kop işitkenmiz, lakin bu hadisinin mazmunu hakkında kop nesillerini bilmeyimiz. Allah rahmet etsin, Hazret İslam'ın medarı bölgen hadisler sırasında 4'te hadisini Allah'a da yazgeller. Mene şu birincisi hesaplanadı. Üyde bu kitap var, dersten taşkara Allah'a da okusayla. Aynen mene şu hadiski tegişli bugün cüde kop malumatlarını uzlaştırasılar. Endi qisqaroq qilib aytadigan bo'lsak, bu hadisda innamal a'mal bin niyat. Amallar niyatlarga bog'liqdir deyildi. Ulamolar bu hadisni islomning 3dan 1idir deb aytishgan. Amallar niyatlarga bog'liq. Nima uchun? Chunki insondan 3 xil fe'l sodir bo'ladi. Biri niyat. U qalb amali hisoblanadi. İkincisi kavl, söz. Üçüncüsü amel. Qolgan a'zolar bilan bajariladigan fe'l, iş, harakat. Mana shu 3 xil narsa sodir bo'ladi, shuni 3 tani bittasi shu. Bu niyatni ahamiyati nihoyatda katta. Biroq bunga e'tibor bermasligi mumkin. Qalbda o'sha o'tayotgan niyatni ahamiyati juda ham muhim hisoblanadi. Mu'min nimani niyat qilyapti, amali o'shanga qarab ketib qoladi. Masalan, Usmoniylar bizni Hanafi mazhabimiz fiqhini bugungi dunyo tanigan qonunlariga ko'ra tartibga solib chiqishgan. Aslida bugungi dunyo qonunlarini barchasi o'sha Usmoniylarni tartibga solingan qonunlardan o'zlashtirilgan. To'g'ridan to'g'ri shundan olingan. Usmoniylarni qilgan ishiga ergashishgan qolganlar, buni yashirgan holatda. Butun dunyo qonunlari Rossiya bo'lsin, oldin SSR paytida, undan keyin Amerika bo'lsin, Yevropa mamlakatlari bo'lsin, Isroil bo'lsin, yana boshqa davlatlar to'g'ridan to'g'ri mana shuni Usmoniylarni o'sha tuzgan qoida qonunlardan o'zlashtirishgan. Buni Al-Majallatul Ahkamul Adliya deb nomlanadi. 1867-yilda buni katta ulamolar boshchiligida shu narsa tartibga solingan Hanafi mazhabi fiqhi asosida tayyorlangan. Mana shu to'plamni, qonunlar to'plamini birinchi bandi al-umuru bi maqosidiha deyiladi. Ishlar maqsadlarga ko'ra bo'ladi deyiladi. Nima degani bu? Desa sharhda ana uni juda chiroyli qilib sharhlanadi. Bir kishi yo'lda ketyapti. Yo'lda biror narsa qimmatbaho narsaga duch kelib qoldi. Shuni oladi. Olganda yo savobga ega bo'ladi, yo gunohkor bo'ladi. Nima bilansa niyati bilan. Agar shuni egasiga yetkazib beraman degan niyat bilan ko'tarsa yerdan, savobga qoladi. Agar ben buni o'zimga o'zlashtiraman degan niyat bilan yerdan ko'tarsa, demak u g'osib hisoblanadi. Birovni mulkini tortib olgan o'zlashtirgan hisoblanadi. Haqsiz ravishda. U gunohkor bo'ladi. Tashqaridan qarasa ikkalasi bitta fe'l qildi, bitta amal qildi. Yerdan birovni mulkini ko'tardi. Lekin niyatiga qarab ikki xil unga muomala bo'ldi. Biri savob oldi, ikkinchisi gunoh oldi. Shuning uchun shariatda niyatni ahamiyati juda ham katta hisoblanadi. Niyatga bize katta o'rin e'tibor berishligimiz kerak. Har bitta qilmoqchi bo'lgan ishimizda niyatimizga avval qaraylik. Yaxshi niyatmi, yomon niyatmi? Nima niyatda bajaryapmiz o'sha ishni? Allohning roziligini topish, oxiratimizni obod qilish niyatidami yo undan boshqasimi? Demak, mana shuni o'zida yo biz amalimizdan ajratib olamiz qanaqaligini. Agar Allohning roziligini topish niyatida bo'ladigan bo'lsak, alhamdulillah, bu yaxshi niyat. Endi ikkinchi qolgan ishimiz, o'sha qilmoqchi bo'lgan ishimiz shariatga muvofiqmi, yo'qmi, o'shani bilishimiz qoldi. Shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, demak, bajarish kerak bu ishni. Niyatimiz o'zi buzuq bo'ladigan bo'lsa-chi, darrov o'sha ishdan to'xtashimiz kerak.
Allohning roziligini topishdan boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa niyatimiz. Demak, bu ishdan yuz o'girishimiz kerak. Niyatni boshida yo'q, uni to'xtatib qo'yishlik kerak. Hadislarda payg'ambar alayhi assalom niyatul mu'min khayrun min amalihi dedilar. Mu'minning niyati amalidan yaxshiroqdir deb. Nima degani bu? Qanaqa qilib mu'minning niyati amalidan yaxshiroq bo'lishi mumkin? Niyat bu insonning qalbidagi narsa, qalbini fe'li, qalbini amali hisoblanadi. Uni o'zi va Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Hatto farishtalar ham bilmaydi buni. Shuning uchun uni yozisha olmaydi. Faqat Allohning buyrug'i bilan yozishadi. Hadisi Qudusiyda Isro kechasida payg'ambar alayhissalom Allohning huzuriga chiqib tushganlaridan keyin xabar berib aytadilarki, Alloh aytadi: "Mu'min bitta yaxshilikka qasd qilsa, ya'niki niyat qilsa, unga bitta yaxshilik yoziladi. O'sha qasd qilgan yaxshiligini amalga oshirsa, 10 dan 700 gacha va undan ziyod unga ajr savob yoziladi", dedi Alloh. Demak, mana shu hadisga Qudusiyga qarasak, sal zid kelayotganga o'xshaydi. Yaxshi amalni niyat qilsa, qasd qilsa bitta ajr, uni amalga oshirsa 10 ajr. Qanaqa qilib niyat amaldan yaxshi bo'lishi mumkin deyilsa, mu'min banda amaliga ko'ra jannatga erisha olmaydi. Niyatiga ko'ra erisha oladi u jannat. Chunki jannat abadiydir. Amali esa o'lchamli. Amaliga yarasha jannat beriladigan bo'lsa, jannat mukofotlari unga uzoqqa cho'zilmaydi. Chunki jannat abadiy. Ya'ni yerda yashagan 60, 70, 80 yillik umrimizga u to'g'ri kelmaydi. Chunki avvalo o'zi o'shanchalik amal qilmaymiz. Bor ana yashagancha muddatda jannat bizga mukofot qilib berilsa, 80 yildan keyin jannatdan chiqib ketishimiz kerak. Haqqimiz tugadi deb. Dunyoda 80 yil yashadim, 80 yil ibodat qiluvdim. Bo'ldi, endi bu yoqqa haqqim qolmadi deyish kerak. Nima uchun mu'minga abadiy jannat berildi deyilsa, agar u dunyo hayotida abadiy umr kechirganida edi, farazan, niyatida u Allohga abadiy itoat qilish edi. Abadiy ibodat qilish edi qalbida. Ana o'sha niyatiga ko'ra abadiy jannatga erishadi. Kofir ham xuddi shuningdek abadiy do'zaxga nimaga sazovor bo'ldi deyilsa, amali bilan emas, niyati bilan. Chunki amaliga ko'ra jazo berilsa, u ham 70 yil, 80 yil kofir bo'lib yashagan bo'lsa, o'shancha yil muddatdan keyin do'zaxdan ozod bo'lish kerak edi. Ammo uni niyati abadiy Allohga isyon qilish, itoatsizlik, bo'ysunmaslik edi. O'sha niyatiga ko'ra abadiy do'zaxga u haqdor bo'ldi, loyiq bo'ldi deyishadi. Demak, mana shunga ko'ra qalblarimizdagi niyatlarini naqadar buyuk ekanligini, Allohning huzurida, Allohning nazdida buni darajasi buyuk, yuksak ekanligini biz tushunishimiz kerak. Va yana har bitta amal qiladigan amalimiz o'sha niyatga bog'liqligini bilaylik. Niyat bo'lmasa, amal ham bo'lmasligini tushunib yetaylik. Oriflardan ba'zilari aytishadiki, niyatdan murod o'sha xolis Allohni o'zi uchun bajarish amalni. Xolis Allohni rizoligini topish, uni qasd qilish. Buni xolislik deyiladi. Ixlos deyiladi boshqacha qilib aytganda. Ixlos Alloh taoloning siridir. Uni na farishta biladi yozay desa, va na jin shayton biladi buzay desa, va na havo biladiki og'dirib qo'yay desa degan ekan. Ya'ni farishta ham bilmaydi niyatni, ixlosni kitobiga yozib qo'yay desa. Shayton ham uni buza olmaydi. Havosi ham uni og'dirib boshqa yoqqa burib qo'ya olmaydi. Alloh taolo ba'zi rivoyatlarda keladi, buyurar ekan farishtalariga: "Bandamga mana shuncha shuncha savob yozlading" deb. Farishtalar hayron bo'lishar ekan: "Ey Rob, axir biz unda bunaqa amal ko'rmadik-ku" deysa, u niyat qildi. Shuni o'zi menga yetadi derkan. Niyatini o'ziga Alloh o'sha farishtalarga buyurib, mana shuncha shuncha savoblarni yozdirib qo'yar ekan. Ana shuning uchun niyatni ahamiyatini, buyukligini biz tushunib yetishimiz kerak. Yuqorida aytilgan ishlardan, demak, bu hadis
İslam'ın üçten biri deyildi. Biri kalp ameli bo'lsa, ikkinchisi söz. Fakat söz bo'ladigan bo'lsa, u ham amalga kiradi. Ağzımızdan çıkayotgan gap sözlerge ham biz e'tibor beraylik. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu'ga Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis aytdilar. Shunda u savol tarzida e'tiroz bildirdi. Tushunmaganini bilish uchun. Afanu akhaz bima naqulu ya Rasulullah. Bu oddiy gap-ku, shu gap bilan ham hali javobgarlikka tortilamizmi, hisob-kitob qilinamizmi? Og'zidan chiqib qo'ydi-da degandek e'tiroz bildirganda, voy haki ya Muaz. Wa hal yakubu an-nasa ala manakhirihim aw ala wujuhihim fin-nar illa hasa'idu al-sinatihim. Ko'ring qurugur Muaz, axir odamlarni yuz tuban, boshqa rivoyatda tumshug'i bilan do'zoxga uloqtirishiga og'izdan chiqqan narsalar sabab ko'dilar. Borib birovni o'ldirishi shart emas ekan, qon to'kish shart emas ekan, birovni molini o'zlashtirishi shart emas ekan, o'g'irlik va hokazo kabi narsalarni qilish shart emas ekan. Og'izdan chiqadigan shu gap so'zni o'zi insonni do'zoxga mahkum qilishiga yetarli bo'lar ekan. O'zini og'izdan chiqqan gap so'zlar. G'iybat bo'ladi, chaqimchilik bo'ladi. Va hokazo kabi odamlarni izzat obro'sini to'kish, haqorat qilish va hokazo kabi ishlarni juda ko'p turlari bor, faqat og'iz bilan bajariladi. Ana shuni o'zi yetarli ekan insonni yuz tuban do'zoxga uloqtirilishiga. Demak, niyatdan tashqari og'zimizni ham biz mahkam qilishligimiz, undan faqat man kana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut degan hadisga asosan kim Allohga va oxirat kuniga iymoni bo'ladigan bo'lsa, yo yaxshi gap gapirsin, yo jim tursin dedilar. Demak, iymonning shartlaridan, uni mukammilotlaridan, kamolotga yetkazuvchi shartlardan bittasi qilib qo'ydilar. Kim nima gapirmoqchi bo'lsa, avvalo og'zidan chiqadigan gapiga qarasin. Yaxshi gapmi, yomon gapmi? Shu gapiga ajr savob oladimi, gunoh oladimi? Ajr savob oladigan bo'lsa gapirsin, bo'lmasam jim tursin dedilar. Bu iymonning shartlaridan deb qo'ydilar. Kimdaki mana shunga amal qilmas ekan, bilsinki unda iymon zaifligi bor. Iymonida nuqson bor. Iymonida ishkali bor. Shuning uchun u bunga bo'ysuna olmaydi. Bunga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bu tavsiyalarga taslim bo'la olmaydi. Iymonda nuqsoni, zaifligi borligi sababli. Agar iymoni mukammal bo'lganida edi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga darhol taslim bo'lgan bo'larida, itoat qilgan bo'larida. Yomon gapni og'izdan umuman chiqarmagan bo'larida. Abu Bakr radhiyallohu anhu ni ba'zi bir odatlari bor ekan. Ko'p holatlarda og'izlariga tosh solib yurar ekanlar. Nega deysa, odam tabiati shunaqa bo'ladi-da, bir joyga borganda, ba'zi bir narsalarni eshitganda, ko'rganda, o'shanga nisbatan raddul fi'l deyiladi arab tilida, javob bergisi kelib ketadi gohida, qiziqqonlik qilib. Shu gapiraman desa, tosh xalaq qiladi. Keyin to'xtab o'ylaydi. Chetga aralashishim, shu gapni gapirishim o'rinlimi yo noo'rinmi deb. O'rinli bo'lsa, toshni olib turib keyin gapiradi. O'rinsiz bo'ladigan bo'lsa, qo'y gapirmay qo'yadi, ichimda qoya qolsin deydi. Tosh ushlab qoladi shunda. Insonni tafakkurga chorlaydi. O'ylashga chorlaydi. Shu gap o'rinlimi gapirishing yoki o'rinsizmi? Shuning uchun ham talaflarimiz juda ajoyib so'zni aytgan bu borada man hasaba kalamahu min amali qallat kalamuhu illa fi ma ya'ni. Kim o'zini og'izdan chiqadigan so'zini, gap so'zini amalidan deb hisoblasa, ya'ni taroziga tortiladigan yaxshisi yaxshi bo'ladigan, yomoni gunoh bo'ladigan deb taroziga tortiladigan amaldan deb hisoblasa, o'z-o'zidan gap so'zlari kamayib ketadi deyishgan ekan. Uchinchisi endi amal. Bu qolgan a'zolar bilan bajariladigan amallar. Inson mana shu 3ta holatdan birida bo'ladi. Shuning uchun o'sha amallarda ham demak e'tibor berishlik kerak, Allohni rozi qiladigan amallarni bajarib, u shariatga muvofiq keladigan holatda bo'lishi kerak. Ana o'shalarni bajarishlikka demak buyurilganmiz. Shuning uchun ham aynan mana shu hadis islomning 3dan 1i deyildi. Niyat, qaul va amal bo'ladigan bo'lsa, bu hadis shuni bitta qismini o'z ichiga to'laligicha olib ketdi. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.